Так, почти долбоёб. Mana kameramen, короче, Давай. Yo'lyapti. Odam bo'lganda nima odam bo'lib qolganingizda nima qilardingiz? Odam bo'lganimda bitta qizga uylanardimda, oltita beshga urib o'tirardim. Tez. Hozir hayvonmisiz? Ha, hozir shunaqa. Odamga aylansam, lekin shunaqa qilaymi lekin. To'xta, ikkinchi savol, ikkinchi savol. Bir kunga qiz bo'lib qolganingizda. Bir kunga qizib qolganimda o'zimni shunday rasmga olib, videolarga olib, bir kundan keyin tomosha qilib o'tiray o'zimni. E, bu yomon odam ekansiz, ketdi kameramen. Yomon odamlar to'yga borsak kerak, man berib yuboradi. Odam bo'lib qolganingizda nima qilardingiz? Hozir nimaman? Odam emasmanmi? Kallasi. Behruzbek, nima gap? Короче, g'irrom. Odam, hozir odam emasman degan joyni kesib tashlaymiz.